azizlar sizlarga sifatli va hamyonbop narxlarda namangan darvozalarini taklif qilamiz narxlari bir metr kvadrat uchun besh yuz yetmish ming so'mdan boshlanib ikki million so'mgacha o'zbekiston bo'ylab yetkazib berish va o'rnatish xizmati mutlaqo bepul kerakli ma'lumotlarni ushbu raqamlardan olishingiz mumkin rossiya fuqaroligiga ega muhojirlar rf hududidan chiqarilmayapti rossiyaga ishlashga kelib keyinchalik rossiya fuqaroligini olgan markaziy osiyo mamlakatlari fuqarolari rossiyani tark etib uyga qaytib keta olmaydi chunki ularga nisbatan safarbarlik to'g'risidagi qonunlar amal qiladi rossiya pasportiga ega qirg'iziston va tojikiston fuqarolari ma'lum qilishicha ular rossiyadan chiqib keta olmagan chegarada ular safarbarlik ro'yxatlariga kiritilgani shu sababli rossiyada qolishi kerakligini aytishgan ularning rossiya fuqaroligi bo'lmagan do'stlari esa mamlakatni bemalol tark etgan ushbu mamlakatlar hukumatlari ogohlantirishicha ular bunday vaziyatda muhojirlarga yordam bera olmaydi chunki ular allaqachon rossiya fuqaroligini olgan va o'z zimmasidagi majburiyatlarni bajarishi kerak avvalroq rossiya tergov qo'mitasi rahbari aleksandr bastrikin rossiya fuqaroligiga ega muhojirlar urushda qatnashishi kerakligini aytgandi uning so'zlariga ko'ra rossiya fuqaroligini olish orqali muhojirlar nafaqat huquqlarini balki amaldagi qonunchilikda belgilangan majburiyatlarni ham oladi ulardan biri rossiya qurolli kuchlari talablariga muvofiq harbiy xizmatni o'tashdir bastrikin statistik ma'lumotlarga to'xtalib chet elliklar harbiy xizmatni chetlab o'tib ommaviy ravishda rossiya fuqaroligini olayotganini aytdi oxirgi 5 yil ichida markaziy osiyo va kavkaz davlatlaridan kelgan milliondan ortiq kishi jumladan tojikiston o'zbekiston va qirg'izistondan 550 ming kishi rossiya fuqaroligini olganini qayd etdi g'arb yetkazib beradigan 50 ta tank rossiyaning minglab tanklariga qarshi jangda yordam bermaydi zelenskiy ukrainaga kam miqdorda g'arb tanklari yetkazib berilishi nizoning borishini o'zgartirmaydi ammo ukrainalik harbiylarni ruhlantirishda yordam beradi dedi zelenskiy chunki qurol yetkazib berayotgan g'arb mamlakatlari butun dunyo biz tomonda ekanligini ko'rsatmoqda menda 10 ta tank bor hammasini oling menda 100 ta tank bor hammasi sizga menda bitta tank bor mana sizga bo'lsin deyishyapti deya aniqlik kiritdi zelenskiy ukraina prezidenti qayd etishicha ukraina qurolli kuchlari minglab tanklari bor rossiya armiyasiga qarshi kurashayotgan bir paytda o'n ta tank bilan muammoni hal qilish imkonsiz yanvar oyida bir qancha g'arb mamlakatlari ukrainaga tank yetkazib berishni va'da qildi britaniya hukumatı o'z hududida ishlab chiqarilgan Challenger 2 eskadrini yo'naltirishga va'da berdi polsha hukumati leopard nemis tanklarini yuborish niyatini ma'lum qildi berlin bunga ruxsat berishini aytib o'tdi